Assalamu alaikum. Olmon cho o'zbekcha darslaringizga xush kelibsizlar. Bugun xoladim ki men 1-chi darsdan to 10-chi darsgacha bir takror qilsam, ba'zi harflarni ki bizlar aytganidik, ularni masalan buni bizlar aytganidikki, har joydagi keyboardda, kompyuterni keyboardida yoki mobilda o'sha harflar bo'lmasa, u i qo'yalaymiz deydi. Ularni aytib o'ltirmaymiz va bir silsila gaplarni aytamizki, masalan, misol yillasak, qanoqsiz va qanoqsan va qayerdan kelyansan, bularni aytganidik 1-chi darsdan to 10-chi darsgacha va xolaymanki 12-chi darsda buni bir takror qilsam. Leksion suolf. Xo. Leksion suolf. Da 12-chi dars, leksion suolf 12-chi dars. Xo. Keldi bu yerda. O'qiganidiki, salom yo hello. Hello. Hello, we get is dear. Salom, qandoqsan? Hello, we get is dear. Qandoqsan? Yo bizlar oda yo bizlar aytganidiki we get is inen deganidi. Qandoqsan yo qandoqsiz? Biron kishilar ki o'z yoshingizda bo'lsa yoki avvaldan tanisangiz, bularni qandoqsan deya olasiz. Yo do'stingiz bo'lsa, rafiqingiz bo'lsa yoki o'zingizdan katta bo'lsa, yo tanimayotganingiz bo'lsa, we get is inen deysiz. Xo'p. Bu yerda bizlar bugun 12-chi darsda nima qiladi? Ikki nafar bir-biri bilan tanishadi. Xo'p. A menam B. Ha. Birinchi nafar so'radi, "Hello, we get is dia." Yoki "we get is enen." Birinchi nafar so'radiki, "Salom, qandoqsiz? Qanoqsan yo qandoqsiz?" Bu yerda ikkinchi nafar javob beradi. "Danke. Mia get is good." Rahmat, men yaxshiman. Und we get is dia va o'zing qandoqsan yo qandoqsan yo ayta olasiz bu yerda baland takiday we get is hinen. Xo'p. Birinchi nafar so'radiki, qandoqsan yo qandoqsiz? Bu ikkinchi nafar aytdi. Rahmat, men yaxshiman va o'zing qandoq yo o'zingiz qandoq? Endi birinchi nafar ham bunga javob beradi. Ke danke. Mia geht is auch gut. Rahmat, men ham yaxshiman. Ikkinchi nafar so'raydiki, sizni otingiz nima yo oting nima? We heißt du? Oting nima? Yoki we heißen sie? Oting nima yoki otingiz nima? Bu yerda aniq qaraylarki, mana shu isni kichkina bitmaylar. Bu shakl bitmaylar. Bu shakl bitmaylar. Katta bitishingiz kerak. Sizlar yotdingiz bu yerda. We heißen Sie. We heißen Sie. Koshish qilinglar shu ko'rib o'ltirgan leksion 12 leksion 12 dan toki mana shu we heißen Sie acha. 1, 2, 3, 4 dafa bitsanglar, har qancha ekan buni bitsanglar,
yozsanglar kitobchalaringizni ustiga, sizlar shu har lug'atni, har so'zni o'zini yozilishi yodlaringizda qoladi, eslaringizda qoladi. Shu uchun men sizlarga aytamanki, buni har bir so'zni ko'rasizlar. Bu yerda masalan hello bo, we bo, get bo, bularni har qaysini alayda-alayda bitinglar. Masalan, bizlar misol bersak, get nimasidan olilgan ekan, getni ma'nosi nima ekan deb o'ltirmanglar. Get nima ekan? Get gehen asl lug'ati buni nimasi asl so'zi gehen. Bularni ustiga kelish bilan aytilsak vaqt emas, kelajak darslarda bularni hammasini tashrih qilamiz. Xo'p. Birinchi nafar javob berdiki, "Men ham yaxshiman" dedi bu yerda. "Dan kim ya gets auch gut?" Sonra ikkinchi nafar javob so'radiki, "Wie heißt du?" yoki "Wie heißen Sie?" Sonra birinchi nafar javob qaytaradi ki, ich heiße Ahmad. Ich heiße Ahmad. Yoki ich bin Ahmad. Ikkovini ham ayta olasiz. Mani otim Ahmad yoki man Ahmadman. Mani otim Ahmad yo man Ahmadman. Ich heiße Ahmad yoki mani otim Ahmad. Bu yerda qaysini aytsangiz ayta olasiz. Qaysini aytsangiz xo'shlaringizni ayting. Ich heiße Ahmad yo ich bin Ahmad. Va bu yerda past mundan so'raydi. Und ya'ni va, und va ma'nosi we heißt du aytadi ki oting nima yo aytadi we heißen sie va sani oting nima yo aytasiz ki sizni otingiz nima we heißen sie sonra sani oting nima we heißt du. Bu yerda birta isday bir narsani ko'rasizlar, biday bir narsani. Buni bu avval ham aytgan edim, men ko'proq buni ikki is ham buni yuvaziga bitsangiz bo'ladi deyu. Ammo ba'zi joylarda ke baland darslar kelaversanglar, ikki isni joyiga buni bitib bilmaysizlar va hozir bo'lsa ikki isni joyiga buni bilsanglar bo'ladi. Masalan, via heisto yo boshqa masalan strassa aytgan edim mana avvalgi darslarda tushuntimcha strassa degan buni yuvaziga bizlar past nimasi qila olaydi. Ikkita is bita olaydi. Strassa bo'ldi-yu. Xo'p, bularni tafovuti nimasi, farqlari nimasi, buni kelajakki darslarda o'qiymiz. Xo'p, buradan aytuvdi, javob berdiki, "Mani otim Ahmad yo man Ahmadman va sizni oting nima va sizni otingiz nima?" Xo'p, bi ham javob beradiki, "Ich" avval harfni katta bitishimiz kerak. "Ich bin Batur." "Ich bin Batur" yoki Ich heiße Batur. Mani otim Batur yo man Baturman. Bu yerda aytdim mani otim Batur, bu yerda aytdim man Baturman. Qaysiniki javob bersangiz? Pas Ahmad so'raydi yoki ani oti yo birinchi odamni oti bu yerda so'rayapti bizlardan. Ahmad ekan, ich heiße Ahmad dedi bu yerda yo ich bin Ahmad dedi. Bildiki oti Ahmad ekan. Bu yerda buni Ahmad so'raydi Boturdan.